O'rtoqlar, iltimos sizlardan mana shu videoni Alloh uchun ko'ringlar. Bu videoni e'tiborsiz qoldirmaysizlar degan umiddaman. Aka, qanchadan beri bu kasallik bilan kurashyapti farzandingiz? 4 oydan oshdi. O'zi necha oylik? 7 oy. 7 oyligi. Qancha mablag' bo'lsa tuzatamiz? 30 million bilgan. 30 million. Bular egzi. Bu Zuhrami? Zuhra. Bu Zuhra. Fotimasini dedim. Mana Fotimasi. Bu Fotima, bu Zuhra. Xudo xolasa sinini tuzatib olamiz. Xudo xolasa inshaalloh. Men oilamga ishonaman. Xudo xolasa ehson qiluvchilar hamma yordam beramiz. Hammamiz birgalashib yordam beramiz sizlarga. Yo akamizni bular uje ikkinchi farzandlari ekan, egzi bo'lib tug'ilishgan, birinchi farzandlari o'tib qolgan ekan. O'rtoqlar sharoitini ham o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Qo'lingizdan kelgancha yordam qilinglar. Moddiy tomonlama qulubinglar yetmasa shu videoni tarqatishga yordam beringlar. Yaqin insonlarga jo'natib qo'yinglar. O'rtoqlar sizlardan iltimos qilib so'rayman. 1000 so'm bo'lsa ham shu qizaloq uchun tashlab beraylik. Shu qizaloq uchun. Bekoboddagilar befarq bo'lmaylik. Nafaqat Bekobod, butun O'zbekiston shu videoni ko'rsin, iltimos sizlardan. Pastda onasini nomerini qoldiraman, bemalol telefon qilib Zuhra qizimizni ko'rib ketsanglar ham bo'ladi.